Assalomu alaykum hammaga. Haftaning shanba kuni 24-yanvar kuni mana bu ikkita qafasimiz tayyor bo'ldi. Obzorimizni bilan bo'lishamiz. Qafasimizni mana ko'rinishlari juda ham chiroyli holatda, temir ugonlikdan bo'lgan, yonlariga tekstolit MDF qoplamalardan qoplaganmiz. Mana oldida zashtalari bor. Qafasimizni 16 ta uyalari bor, jami arka shaklida. Oldi ko'rinishlari, mana quloqlari ham oldida splash quloqlar, tashqi quloqlarni o'rnatganmiz va eshiklar arka ko'rinishida mana juda ham chiroyli holatda. Va ichlarida esa jami 16 ta gnezdosi hamda bitta parlash xonalari va qo'noqlari mavjud. Qafasimiz ranglari mokriy asfaltda ajratganmiz. Qolaversa yana ham qulay tomonlaridan oyoqlariga balonchiklarni qo'yganmiz. Bemalol harakatlanish. Orqa tomonlarigacha kraskalarni sepganmiz. Chilik pistalari ham matvi mokriy ranglarda qalinini bosganmiz. Zakazga tayyorladik qafasimizni narxi esa bu qafaslarimizni dastavkadan tashqari holatda 2 million so'mga tayyorlab beryapmiz. Mana bu yerda kattasi bor, mana zakazga tayyorladik. Yo'llari mana MDF. Rasmiylarga keladigan bo'lsak, yon tomoni 160 cm, balandligi 220 cm. Va oldida qo'noqlar mavjud. Qo'noqlari chiqib mana olinadi. Kerak paytda olib foydalanish mumkin. Bu qo'nog'ini ko'rsatib esa mana o'rtishab qo'yganmiz. Yo'llari mana nerjveyga. Eshiklariga yuzlanadigan bo'lsa, mana eshiklari ham keng holatda bo'lgan. Pastda setra kapterlar uchun yana alohida eshikcha qo'yib berdik. Akamiz iltimos qildilar. Ranglari mokriy, sitkalar mayda qalin ko'z sitkalardan. Yo'llari MDF, jami ichida esa 30 ta uyalari bor, keng holatda va bitta parlash xonalari mavjud ichida. Qo'noqlari ham yetarli darajada ikki qatorga ajratganmiz qafasimizni. Narxini bilmoqchi bo'lsangiz, bu qafasimizni zakazga dastavkadan tashqari holatda 4 million so'mga tayyorlab berdik, lekin ancha gigant qafasimiz. Juda ham chiroyli holatda chiqdi mana. Bitta baho berasizlar. Baquvvatgina bo'ldi. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, barcha turdagi parrandalar uchun sifatli darajadagi temir qafaslarni tayyorlab yetkazib berish xizmatlari bilan bo'lsa ham gaplashamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Rahmat hammaga.